aka xonlar, syomkani boshlavordik xudo xolasa. Akalar, rasmiy syomka qilishli havo ayni atakalar Andijon viloyatida. Menimcha hozir akalar o'sha 1-2 soat ichida yomg'ir boshlavorish mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, jigarjonlar, aka xonlarim, beli qattiq aka xonlarim, charchamayapsizlar, bardam baquvvat. Akalar, sizlar bilan Muhammad Ali, Ali Uskan admini. Ukilar aka xonlar, xudo xolasa bugun ancha mashna bozordamiz. Akalar, havo aynishiga qaramasdan, yomg'irlar yog'ishiga qaramasdan, xudo xolasa bugun mashna bozor kelganmiz sizlar uchun. Yangilik qidirib, eng arzon tikovlarni qidirib aka xonlar, xudo xolasa bugun xizmatlaringizda bo'laman deb anjon boshdan bozorga kelib qolganman. Saharlabdan e'tibor qilib qo'ysak aka xonlar, bu ertamangi saharki video. Xo'p, akalar, xudo xolasa bugun sizlarga e'tiborlarga arzon tikovlar, dehqonlardan cho'ntak bob bo'lgan tikovlarni, xalq cho'ntagi ko'taradigan naqdagi tikovlarni e'tiborlarga namoyish etaman. O'tgan safar videomda 1000 dollarga, 1200 dollarga naqd pulga kelgan rasxoti yo'q tikovlar qo'ygan, anchagina layklar akalar to'plab qo'yibmiz. Prosmotrlarimiz xudo xolasa akalar 50 ming 60 mingta bo'libdi. Aka xonlar, mana shular barchasini inobat qilgan holatda bugun sizlarga iloj boricha nasiyaga savdo qilib beraman degan akalarga mashinalarni suyga qilamiz. 200 puli borga, 300 puli borga tiko topgan o'tgan videoda ham ana shuni hisobiga ham rasmiy bir layk bosib chekiling. Demak aka xonlar, men nasiyaga variantga savdo qilib beraman uka ishonchli odam bo'lsa degan akalarni mashinalarni suyga qilishim kerak ekan. Aka xonlar, sizlardan so'rab qoladigan narsam bitta, ukalarni padlasha qilib videosiga layk bosib qizg'anmasdan aka xonlar, bittadan tirsalar layk bosib qo'yishlariga umiddaman. Hamda akalar, kanalga obuna olib qo'yinglar. 150 ming obunachiga qarab ketyapti ukalar kanali, albatta sizlarni poddeshkalar ostida. Poddeshka qilib turishinglar jigarlar, mudorasi 150 ming obunachi ham uramiz. Sizlardan poddeshka ukalardan aka xonlar mehnat. Ketdi, yarzolar Aliyus kanalida. Jinja qurtlardan bir oy davomida bezarar qutulmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalari bir oy davomida ichasizlar. Jinjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Площадь Садовый 32. Naliçida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Apollo Center'ga kirishingiz mumkin. Abuno Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobusingizlarni olib ketsangiz bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsangiz bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferali motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar. Zo'r bozor kanalidan oldin desalar, cho'tki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, layk bosib davom etamiz akalar. Xo'p akalar, boshlavordi. Endi egalaridan birin-ketin so'raveramiz. Boyaga sizdan mashina. Qo'shsak bilan bunisini. Nechi yil? 2000 akalar, mana sizlarga 2000 tepasidan boshlayapmiz ekan boshlanishiga. Endi bularni oxirgi yipsga deb hisoblab ko'rasizlar-da, 2001 yil klassikasi qanaqa? Klassikasi yetib yetdi-da bor. Bu yer-bu yerda bor. Qayerda mashinasi bu? Sharxonni mashina. Sharxonni mashinasiga 2001. Bu yer-bu yerda klassikasi bor. 4 ta balon yangi holatda ekan aka. Qo'yganingizga ham ko'p bo'lmapti-da buni. Nechtalik korobka bu? 5-tali. 5-tali korobka. Sharxonni mashinasi akalar. Xo'p, mening birga mashinangizmi bu? Akalar, mana sizlarga boshlanishiga 2001 da dehqondan xudo xolasa akalar syomkasini qilyapman aka. Yog' yemaydi? Yo'q. 5 tali korobka, yog' yemaydi, avtorasodlari yo'q. Dehqondan o'zlarining birga mashinasi. Adovoy korobkalar qanaqa? Yo'q. Yaxshi holatda. Mana akalar, Matisni qo'yib qo'ygan ekansiz? Ha, Matisni qo'yishgan. Ninoni qilib qo'yishgan ekan. Poliga bor. Mana akalar, signallari ham bor. Richaklargacha qo'yib qo'yishdi. Yaxshi, signal o'zinikmi yo hali boshqa signal qo'yganmiz? Yaxshi akalar, qani? O'zida, o, narigindan choling. Bitta chop qo'ymaysiz. Akalar, 760 ming mashinani tabloda probegi bor ekan. O, naqshatini qo'yib qo'yishdi. Mana, salonlar akalar, akkurat, nechisi toza holatda, linoning poliklari ham holati yaxshi. Sinimlarimiz ham yaxshi holatda, Matisni qo'yib qo'yishgan. Abdulla arashib qo'ydingiz. Akalar, Abdullargacha qo'yib qo'yishdi buni. Rasodlari yo'q deyshapti. Shunga qilib qo'yganmisiz? Shunkasi yo'q. Shunkasi yo'qmi? Yo'q. Akalar, shunkasi yo'q deyishadi, lekin menga borga o'xshayapti. Shunkasi yo'q mashinani qilmaydi-yu. Orqaga bitta ochib beringchi. Akalar, mana bu tomondan ko'rinishlari 2001 avtomashina. Xullas, minishga tayyorlab qo'yishdi. Magnetofon pechka hamma yo'q ishlaydi aka. Akalar, asfot yo'q, o'zlarining yemirgan mashinasi ekan. Hamma yo'qga javob deyishyapti. Xo'p, mana akalar, orqa tomon, bu tomon qozonchalari yaxshi chiroyli holatda, hamda bu tomonlari choklari.
tushunarlik. Yaxshi. Chiroyli holat ekan, pol nimalar ekan, keladi qozonchalar. Nechi pul deyapmiz endi, boy aka buni? 2600 dan tushib beramiz. 2600 kamini qilib beramizmi? Beramiz. Bozor qancha qilyapti aka, siring bo'lsa? 1900. Bermaganingiz bo'ldi. Akalar 1900 dollar. Ertaga mana qildim bugun mashhur bozorda. Mashhur bozorda. Akalar 1900 dollar bugun qilishdi, akalarimiz sotmabdi. Qo'shganiga beramiz. Xudo xolasi. Nasiyagach? Nasiyaga variant qilib beraveramiz. O'zaro kelasiz. Faqat arzonroq qilib aytsak, sraslifni olib ketishar. O'zaro kelishuvga. Nechta pul borga berasiz? 1.5 million pul borga beraveramiz. 1000 emasmi? 1000 borga ham beraveramiz. 1000 ga. Akalar, mana sizlarga 1000 dollarga beraveramiz deyshyapti. Boshda 1.5 million degan akaxonlar. Sizlar uchun jigarlar bilan o'zaro kelishuv variantga 1000 puli borga mana sizlarga 2001 TKO'da akalar syomkasini qilib qo'yibman. Lak bosib qo'ysizlar, oy, nomerlaringiz. 95-001-50-90 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Moniga asyon? Sizlardan masa u? Egasi yo'q ekan. Shep sizdan mashina. Qo'shib ko'ramiz buni YouTube'ga. Assalomu alaykum. Jarchanamsizlar? Assalomu alaykum. Mardan baqvat. Nechi buni yil? 99. 99-yil. Qayerda mashinasi? Shahardagi. Shahardagi. Dehqonchilikka bu? O'zim meni bu yomoshlaysiz. Akalar 99 mana Anjon shahrining mashinasi. Dehqonlardan olyapman ekan buni, xudo xolasa mana sizlarga. Telefon nomer qo'yamiz. Mish qilib sotgani buni. Telefon qilishadi, o'qitmalar, xaridorlar. Kraskas polni deb qo'yaymi, nima deb? Polni. Akalar kraskas polni kraska qilingan ekan, tomni ham adashmasam ko'chayotgan joylari bor bo'lsa kerak buni mana. Tomi mo, nima bu? Qayda turuvdi. Tushunarli. Dehqon tayinlamasdan olib chiqibsizlar-da. Akaxonlar, mana sizlarga yilin necha yil? 99-da. 99 akaxonlar dehqonlardan. Kuzov tishi bor ekan lekin-a. Kuzov tishi bor ekan, chuchi joylarda. Yaxshi, motorlari, rasodlari yo'qmish qilib buni. Nechtali korobka? 5 tali. Keling endi boyki motorlar haqida gapirib bering, rasodi yo'qmish qilib. Rasod boshlanib qoldi. Akalar, oz muncha motorlar rasodlari boshlanib qopti buni. Yaxshi, 5 tali korobka, hadavoy. Yaxshi. Qolgan joylar yaxshimi? Rasodlar yo'q qolgan joylarni. Akalar, rasod faqat hozircha motorda deyishyapti xolos. Qolgan joylari yaxshi holatda ekan. Andijon shahrining mashinasi. Bu balonlari ham akalar o'rtacha holatda. Endi videoda boshda aytib o'tdim akalar, dehqonchilik mashina tayinlamasini olib chiqishibdi. Ikki kuzovda ham ancha joylarda ishlari bor ekan. Yaxshi mana akalar, stoykalari, mana spolni salonlari, chixonlarigacha solib qo'yishibdi. Magnitofon pechka ishlaydimi? Magnitofon pechkasi ishlaydi. Bu stoykasi nimasi bor? Svarkasi bor ekan oldin-a? Svarkalar bor deki. Bitta mana shu tomonda, u tomon stoykada ham svarka. Bu tomonda yo'q. Mana polni salonlari. Yaxshi. Xudo xolasa zapaska balonchi bunda nimadir bormi orqada? Bitta ko'rsatib qo'yiliga. Bozorda arzonini qilib beramiz, xudo xolasa boy aka buni. Mana zapaska bilan diskasi bilan akalar qozonchalarni ham ko'rib ko'rasizlar. Lekin choklari akalar mana. Choklari yaxshi holatda ekan. Stokalariga, kuzov qismiga qaraganda. Tushunarli. Mana bu tomon. Bu tomonda keling mana. Stokalar. Yaxshi. Hop. Shep nechta pul deymiz endi sotishga? 1200 nimasi rasxodi borligi uchun undan ham o'tib beramiz, xudo xolasa aka. Sir bo'lmasa, bozor necha pul qildi qo'lda qisgan, bermaganingiz? 700. Bugun qildimi? Bugun. Akalar, 700 dollarga buni sotmabdi bugun mashina bozorida. Shep, bizning kanalda ko'pchilik obunachilar endi nasiyachilarda. Variantli savdo qilib beramiz o'zaro kelishuvga. Bunaqasiga yo'q. Qarang, bitta telefon qilsa, aka, videoda ko'rdim mashinangizni. Holat qanaqa bo'lishiga qaramasdan menga yoqdi, olib minaveraman. Faqat oldindan 500 dollar pulim bor. Berib qolgan ikki joyda qilib bersam bo'laveradi, nima deymiz? Ko'rishib gaplashaveramiz. Ko'rishib, kelishib qo'yaveramiz, xudo xolasa. Odamiga qarab beraveramiz. Yaxshi. Akaxonlar, mana sizlarga ismingiz nima boy aka? Boburjon. Akalar, mana sizlarga Anjon shahrining mashinasi, Boburjon akaning mashinasini so'mga qilib qo'ydim. Aytib o'tyapti, uka, 500 puli borga, xo'p, beraveraman, faqat odamini ko'rishim kerak. Kelib ko'rsin mashinani, mashinasini dagor qilib, 500 dollar puli borga uka mashinani berib qo'yaveraman deb aytib o'tilyapti. Akaxonlar, mana sizlarga 500 dollarga 99-yil ishlab chiqargan Tiko avtomashinasi. Telefon qilinaveradi akalar, 500 dollar faqat o'zaro kelishuv variant asosida. Boburjon aka, nomeringizni aytib qo'ying boy aka. Assalomu alaykum, shef charchamasizmi? Xullas, telefon bor. O'n yopdi. Bo'ldi, olamiz.
Nömerinizi aytib qo'ying boyaga. 93 93-li. 784 67 09 09 telefon raqamlariga telefon qilinglar akalar. Bo'ldi, olamiz, hammasini olamiz, mashinamiz. Qaysi tomonda, shep, uzoqdan emasmiz qilib. Qora mashinadan oldik. Akalar, qaringlar. Orzon qilib berasizmi? Xudo xolasi. Variantgacha nasiyaga. Gazi ham bor mashina. Yo, propanmi? Propan. Akalar, propanlarigacha bor ekan mashina, xudo xolasi. Mana bu. Yo, orqasidagi. Nechchi yilda? 98. Nömerdan gaplashamizmi 969 da? Mashina beraman. Akalar, mashina ushda keldi berasiz xudo xolasi. Mashina beraman. Akalar, 969 nömer bilan kelishamiz deyapti. Yili nechchi edi buni? 98-yilda ishlab chiqargan ekan xolalar, mana sizlarga tikuvdi oppoqda. Gazi ham bor. Propani ham bor. Yashasin. Buni qanaqa rasodlari yo'mi yurishtirishlari? 1.5 ga deyapdan 10 ko'rganimiz bor. Rasodlari yo'qmi? Yo'q, umuman. Akalar, narxini 1500 dollar kamini qilib berishar ekan. 50 dollar, 100 dollar o'tib ham beraman, naqd pul bo'lsa. O'shandan kamini ham qilib berarkan, akalar propanigacha bor ekan buni. Yashasin. Ana sizlarga 99 dan kelar shikolad propani boridan. 98 idi. 98. Kraskasi nima deganlik? Kraskasini bir qator asish to'gan, to'g'ri. Bir qator asish bo'lgani? To'xting. Mana yaqinda ko'rib qo'y. Ha, bo'ldi. Bir qator asish. Motorlariga javob. Motor 100% javob. Akalar, motorlariga javob aka. Ana balonlari. Holati yaxshi, holati balonlari. Ini, korobkalari yaxshi. Gazi bor. Propani bor. Kraskasini 100% javob. Ko'p pulni asish qilganmiz deyapti. Dokumentlariga 100% javob aka. Sinyaps chixullarigacha bor. Linon naq bo'yishgan, magnetofon pechga hamma yig'ishlaydi. Yaxshi, propan nechtali? Propasi 600 km yotdi. Qoyil, akalar, 600 km tasarruf qilyapsizmi, akalar, TQ'da? Qoyil. Nimalar yaxshimish qilib, buni nimalari? Chok pok. Yaxshi holatda. Akalar, buni narxini 1500 kamini qilib beraman, deyapsizmi? O'tib beraman, 50 dollar, 100 dollar. 1500 kamini qilib berishar ekan. Qancha qildi bozor, qo'lni qisgani? Bozorda 12 ga qilishdi, bermadim. 1200 qildi, bermadingiz. Gapni ochib 14 ga bo'lsa yurgizib yuboraman. 1400 oxirgi tochka finish. Oxirgi tochka. Akalar, 1400 dollar oxirgi narxi ekan tochka finish. Undan kami yo'q ekan akalar. Xo'p, nasiyagami deb qo'y. Yo'q, nasiya endi 15 ga 20 kun bo'lsa, bo'p beraveraman. Yetmay qolgan joyi. Ha, yetmay qolgan. Ha. Lekin variantga bo'lmaydi. Uzoq vaqtga yo'q demayman. Yo'q, uzoq vaqt. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying. 97 li nomerim. 982 1070. Gap aka. Akalar, telefon qilinglar, akamiz mana sizlarga propani bordan, akalar, videomiz boshiga qo'yib qo'ydim. Videomiz akalar, yaxshi like yiqsa, mana shu mashinani pulni yozib ko'rsataman. Anjoncha geliga kelar mana shu turga. Charchay savdosi bersin. Bu aka sotilmaydimi bu? Akalar, buni sotilmaydi. Yorib qo'ygan ekan, oma. Bitta ko'rsatib qo'ysa bo'laveradimi? Videoga. Boshingiz nomerini olmayman. Qayerdagi mashinasi bu? Shaharniki. Akalar, Anjon haligi Instadagi mashina emasmi? Umasa. Akalar, Anjon shahrida mashinasi, mana sizlarga chotki qilib zangor svetda qilib qo'yish. Sotishmasa kerak, lekin bir qadar ko'rsatib qo'yaman. Polni Tanovga qilib qo'yishdi. Yil nechchi buni? 2002. 61 ming. Radnoy probegi. Nechtalik korobka bu? 4 talik korobka ekan, radnoy probegi ekan. Polni Tanovga qilib qo'ygan, salonlari qanaqa ekan buni? Oho, polvon nima gap? Dahshatli mashina. Akalar, pul ikkilini onim sinyamiz chixollari ko'rishingiz mana qaranglar, mana qana qo'yib qo'yishdi, knopkaliga qo'yib qo'yishdi buni. Qani 67 ming o'zining probegi bor deyshapti. Haqiqatdan ham. Qoyilami. Aga qancha ketdi pulning rasxodga? 1700. 1700ga mana shu holga kelib keltirib qo'ydinglar. Oppoqmi do'zi svetr radnoy? Rangi o'ziniki. O'ziniki. O'zbekiston emasmi shuni? Akalar, O'zbekistonning mashinasi emas ekan. 1700 dollar pul sarflab qo'yishdi mana shu mashinani shu holatga keltirish kerak. Kasirib qo'ygansizlar. Bor, bor o'zi radnoy. Radnoy. Qayerda mashinasi o'zi bu aka? Shaharda mashinasi. Nukusdan olib keldim, Qoraqalpog'istondan. Nukusdan olib kelib, akalar, mana shu holga keltirishdi. O'zi uchun akalar bezatib meni yuritgan. Gap yo'q. Nukusdan olib o'tib qiyam. To'rtta ayri edi-ya? Bo'yiga ruxsatlaringiz bormish qilib? Ruxsatlariga javob qo'yishdi. Gap yo'q aka, charchamay. Yaxshi kunlarga mening. Akalar, hammamizga nasib qilsa, shunaqa yili yangi tikuvlardan uy mehr berishdi, yorib qo'yganlardan. Aka tikuv olyapmiz aka. O, bakalar, tikuvlarda nomi aytyapman sizlarga. Qizilidan so'raymiz o'z egasini. Hoy, nomi. O, bakalar. Assalomu alaykum, charchayapsizmi aka? Nega u Mahmudjon emas mana aka? Boshqa bolalar bor. Aliyuz aka bizniki. Qip qizildan olyapmiz aka, xolalar. Assalomu alaykum, aka, sizdan mashina. Qo'shib qo'ysak bo'ladimi buni? Nechchi yil? 99. 99. Qayerda mashinasi? Xo'jaobod. Xo'jaobod. Akalar, 99 Xo'jaobod rayonining mashinasi mana sizlarga qip qizil svetda. Hozir mashina ko'rsatib qo'yaman. Nima deymiz kraskani aka buni? Ko'proq dehqonchilik deyman-da mashina. Dehqonchilik, men birga mashinangiz. Endi dehqon bo'lsangiz, hamma yog'ini bemalol so'rayman-da, bilasizmi mashinani? Plus minusini. Har holda o'zim shaharli emas, meni yuribman. Meni yuribsiz. Bratniki. Demoqchiman, rasodlari yo'qmi?
Men yurgan odam biladi-da qayerda qanaqaligini. Rasxoti bor, motorda. Motorda rasxoti. Qayerda? Motorda. Motorlar yaxshi ekan. Propani bor. Xo'p, propan qo'yib qo'yish takonlar. Ruxsatlari bormi? Ruxsati yo'q. Agalar, xo'p, propan ruxsat yo'g'iga mavoda so'rib qolsa, buni so'ramasa ham kerak-a, ja kirchikini. Agalar, propanda endi ja so'ramasa ham kerak, lekin ruxsat yo'q ekan. Motorlari yaxshi, nimasi yo'q deyshadi, rasxoti. Qayerda endi rasxot bor aka? Rasxot bor deyapsiz. Rasxot orqasida aka. Orqasida, qayerda? Ani? Orqasida. Nima bo'lgan orqasiga aka buni? Orqasi aka. Svarkasidan ko'chgan joyi bor aka. Mayi joyidan. Aha. Ha, shirdami? Ha, shirdami. Tushunali. Svarkasini qolish kerak ekanda buni aka yaxshi ustiga boribmi? Svarkasini o'sib, to'g'ri bo'lsa bo'ladi. Akalar, tashinasini o'rnatib, svarka qildirib olsanglar qolgan joyiga akalar javob beradi. Hadavoy korobkalar yaxshimi ish qilib bunda? Yo'q, hadavoy korobkasi zo'r. Korobkasi yaxshi. Hadavoyda ishi bor-da. Hadavoyda ishi bor, tushunali. Orqasida oldida yo'q. Tushunali. Anochi. Dokumentlarga javob bo'lsin mashinani? Dokumentga javob. Dokumentlarga javob. Akalar, mana polning savollari, sinam psixollari bor. Hech nima qilinmagan, yurmagan. Polik, linon nima qilinmagan akalarga. Xullas, magnitofoni ham yo'q ekan, pechka ham ishlamasa kerak bunda. Pechka ishlaydi lekin. Pechka ishlaydi. Akalar, salon qismi ham ishi bor ekanda, kuzovda salonda, u yerda bu yerda. Yaxshi, pechka ishlaydi ekan akalar. Tushunarlik. Xo'p, akani shaharlik Xo'jaobod rayonining mashinasi ekan bu. Endichi narxiga nech pul deymiz endi aka buni? 1000 kamini. 1000 dollar kamini qilib berasiz. Xo'ldi, qilsa yana qancha qilyapti bozor? 800-700 deb. So'ragani bo'lmadimi bugun bozorda? So'rashdi. Nimadan mavzu? Ordon so'rashdi. Agar oxiri 800 yo 700 o'r kelishamiz deyapsizmi? Agar oxirgisi buni tochka finishi 700 dollarda aka 700 o'rga aka hozir kelishamiz ekan. Faralari ham tushib qolgan ekan-da buni. Bitta fara tushib qolgan ekan. Yaxshi, akalar. Anovi balonni olgandan keyin oldiga qo'yib olasizlar ekan, orqa yaxshiroq ekan lekin, orqa. Tarifga laq qo'yishdi bu yerga. Yaxshi. Akalar 700 dollarga berishar ekan. Nasiyagachi? Aka, garantiya ham berib olinglar. Qarang, aka, mana nima qilaylik buni. Summasini kelishsiz bitta obunachi bilan. 2-3 oyda uzib olishga gaplashinglar aka buni. Aha. Ko'p emas, 2-3 oyga. Faqat boshlang'ich to'lovini iloji bo'lsa 1 so'm pul siqib bering aka buni. Aha. Telefon qilishar ekan, lekin. 1 so'm pulsiz, 2-3 oyga. Kelishaveramizmi? Ismingiz nima? Diyorbek. Aka, mana sizlarga Xo'jaobod rayonining mashinasi Diyorbek aka mashinasini kelishib qo'yibmanglar, faqat sizlar uchun, Aliyus kanal uchun. Akalar, boshlang'ich to'lov 1 so'm pulsiz mashinani kelishib qo'yibman. Qo'l tashlab qo'ying aka shu joyiga Diyorbek aka. Akalar, Diyorbek akani qo'llab qo'ydim. Akaxonlar, boshlang'ich to'lovsiz, akalar, bunaqasi faqat Aliyus kanalda bo'ladi akalar. 1 so'm pulsiz 90 nechi bir yili? 99-yilda ishlab chiqarilgan ekan xolos, Tiko avtomashinasi faqat shu rasxodlari mana shu kuzovda orqa tomonda bor ekan xolos. Motorlari, rasxodlari umuman yo'q ekan xolos. Uka faqat rasxod shu orqa tomonda kuzovda ishi bor xolos deyapti. Yurish turishiga javob ekan xolos, telefon qilinaveradi. Nechiga? 120ga. 120ga, mana deysiz. Propani bor zotoding, to'g'ri zo'r bilan. Akalar, 1 so'm pulsiz Aliyus kanalda sizlar uchun ekan xolos. Srochno ekan xolos, telefon qilib ushbu tiqib qo'yinglar. Bozordan oshmasa ekan xolos. Iloji boricha video bugun qo'yib yuboraman aka. Gap yo'q, nomeringizni ayting. 93-276-11-00 ishlaydigan nomerimiz qilib 11-00 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi akaxonlar. Mana sizlarga bitta nomeringizni ko'rsatib qo'ying. Mana akalar, telefon nomerlari shu avtomashinaga. Gap yo'q aka, joni sog' bo'lsin. Akaxonlar, mana sizlarga tekinga Tiko 1 so'm pulsiz akaxonlar. Aliyus kanal uchun. Faqat Mahmudjon emas mana aka men. Sizlardan emas mashina? Sizlar egasi yo'q. Mahmudjon emas, Aliyus kanal aka bu. Sizdanmi? Qo'shib qo'yaymi buni? Nechi yil? 97. Yappa yashirinam mana. Xo'p, qayerda mashinasi bu? Qo'rg'ontepaniki. Balonlari yaxshi-ku buni, ha? Akalar, balon holatlari yaxshi, Qo'rg'ontepani mashinasi. Nechtalik korobkasi buni, aka? 5-tali. 5-tali korobka. Motorlarga javobmi? Akalar, bexijolat. Mana motor ko'rinishlari. Sezon akkumulyatorlari ko'rib ko'rasizlar, radiatorlari hamda mana akalar 97-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Yaxshi. Xo'p, dehqonchilik meningcha mashina, aka. Meni birgan mashinalarim? Akalar. Mana sizlarga toza dehqonlardan so'mga qilyapman. O'zlari meni birgan mashina, ishga bor, kelgan minishgan ekan. Kunobkalar qo'yib qo'yibsizlar-a? Ishlaydi polni. Polni ishlaydi akalar. Polik linoning bor, chinam sixollari ham joy-joyida. Magnitofon bor ekan, probegi 146 ming akalar mashinamiz probegi bor. Tablo yozadi yurganda, aka. Tablolari yozadi. Pechka ishlaydi. Joy-joyida korobkasi 5 tali akalar. Xo'y. Mana akalar. Polni salon, Qo'rg'ontepani mashinasi. Kami shu bitta shopir. Shopir. Akalar, kami faqat bitta shopir ekan. Gazi yo'q edi buni propan, ha?
gazi yo'q ekanlar. Xo'p, akaxonlari, mana sizlarga bugun rasa dehqonlardan oladigan kun bo'lyapti. O'zi akalar hafta kuniga yakshanba, Anjon mashina bozorida eng katta motor bo'ladi mana doim. Zapaska balon diskasi bilan holati yaxshi ekan, balonni ham, pollari ham chiroyli holatda. Mana. Pulni akalar choklari. Tushunarlik. U boy aka hadavoy motor korobka javob deyapsa, rasotlari yo'q. Nech pul deymiz buni summasini aka? 2800 deyapti. Nech pul? 2800. Pulni qishgani qancha qildi bugun? Realni oluvchi bo'ladi hali? Yo'q. Agar 2800 qo'yish toshidan kam bor ekan, hozircha realni oluvchi yo'q. Nasiga nima deb qo'y variantga? Variantga iloji bo'lsa naqqa. Ishtiriga. Aytib aytib summadan kamaytirib berasizmi, xolos telefon qilsa aka? Akalar, sizlarga rasot yo'l ko'rsatib qo'yibman. Aytib aytib summadan albatta kamini qilib berishar ekan. Mana sizlarga toza dehqonlarning mashinasi. Nomeringiz aka? Otabek nomering. Otabek aka. 95. 95li. 093. 1797. 1797 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Gap yo'q, aka, charchamanglar. Akalar, davom etyapmiz. Tik yo'l qatoridan. Egas kim aka buni? Assalomu alaykum. Loyga qo'shib qo'yaymi buni? Shart emas. Narxini bilib ketingiz, obunachilar uchun. Yo'q, qari, mana qanaqa narsada. Agar telefon nomeringizni qo'ymasangiz, shunchaki mashinangizni yil bilan narxini bilib ketaman. Obunachilar uchun ma'lumot o'rinda. Bilib qo'yishsin deymanda, bozorda qancha bo'lar ekanini. Nechchi yil mashinangizni? 98. Narxi? 2000 ga sotaveraman. 2000 ga beraverasiz. Dehqonchilik mashinasi. Charchamang, savdo bersin. Namaki. Akaxonlar, mana sizlarga. Xo'p, 2000 ga berish bo'lar ekan. 98 toza dehqonlar akaxonlar. Uka, videoga olmam, nomer qo'yman sen. Akaxonlar, sizlar uchun ma'lumot o'rnida bilib qo'yinglar akalar. Mashina olaman deb yurgan akalar, narx qanaqa bo'lar ekan? 98 larni. Lekin istarasi bor mashina ekan. Tafsilki nomerni qo'yma. Xo'p, egasi yo'q buni shib. Sizda. Nechchi yil? 98. Bunisi ham. Oppoq svetda. Kelasgan nima deydi? Akalar 15% mashinani kelaskasi bor. 98. Balonlar boplabsizlar, yangi qo'yib qo'yibsiz-a? To'rtta balon akaxonlar olgandan keyin o'ylamaysizlar ekan, yappa yangi balon qo'yib qo'yibdi. $400 motor ham qo'yib qo'ydik. Qoyiloma, qachon qildingiz? Yaqinda. Akalar, hali 1000 yurmayapti, $400 motor qilib qo'yib qo'ydi deyapti. Tayyorlovkalar qo'ygan, to'rtta balon yangi. Kuzov holati akalar yaxshi holatda. 15% dedingizmi kelaskasi yo'qmi-yo'q? 15%. Nechtalik korobka bunda? 5 talik korobka. Ochmay qo'ying, palvon. Yaxshi-ku motorlar, ha? To'g'rimi? Ko'rsatish hojati yo'q-ku. Mana. 5 talik korobka. Inoning, sizning chiqqonlari joy-joyida. 243 ming akalar mashinamizning probegi bor ekan. Shaharni boshlasin bu. Paxtavotniki. Akalar, Paxtavot rayonining mashinasi. Doim aytaman akalar, Paxtavotdan juda ko'p tikuv keladi. Keyin chiroyli bo'lganidek, rasodlari yo'qligidan keladi deyman. Qani sizlarga ushbu avtomashinamiz ham Paxtavot rayonidan. Orqasini bitta ochib bersangiz, qozoqlarni ko'rsatib qo'yamiz. Pulti bormi? Qani polvon? Akaxonlar, oy, pultlargacha qo'yib qo'yibdi buni. Hay. Xo'p, polar pulni shunga qilib qo'yishibdi. Zapaska baloni yo'q ekan. Ana pulni choklar akalar. Tushunarlik. Magnetofon pechka ham yo'q ishlaydi. Hadavoy korobkalarchi? Zo'r. Bu yog'i ham javob. Nech pul deyapsiz endi boyaga buni sotishga? Buni 2.5 ming kami bor, 1.5 ming puli borga variant ham beramiz. 1500 pul borga variant ham qilib berasiz. Bozorga qo'ygan narsa 2.5 ming. Yaxshi, xo'p, nomerlaringiz unda. 33lik 302 00 58 telefon raqamlariga telefon qilaveradi. Akalar, telefon qilaversa, mana sizlarga 1.5 ming pul borga beraman deyshapti. Bozorga qo'ygan narxi 2500 qo'yibdi. Yaxshi, endi aka telefon qilganda albatta tortishasizlarda, hamma aytgan puliga sotmaydi. Telefon qilib tortishlarga bog'liq. Qip qizildan bor aka. Shep ko'ryapsizmi mashinasidan? Assalomu alaykum. Bo'lgan tarchanasim, qo'shib ko'ring YouTube'ga buni. Nechchi yil? 2000-yil. Qayerda mashinasi? Paxtavotda mashinasi. Dehqonchiligi bu? Akalar, mana sizlarga ushbu avtomashinamiz ham 2000-yil qip qizil rangda, Paxtavotdan kelishibdi. Qoyil. Akalar, mana balonlari holati yaxshi ekan. Uzoqdan ko'rinishi, tayyorlovkalar qilib qo'yishgan ekan. Korobka 5 talikmi? 5 talik korobka. 4 talik. 4 talik korobka. Radiatorlari yangi va chiroyli holatda. Motorlarga javob pishib. Mini yurgan mashinangiz? Mening yurgan mashinam, o'zingiz mashinangiz. Akalar, rasodlari yo'q, radiatorlari yangi, akkumulyatorlari ham chiroyli holatda. Ana, 2000-yil. Kelaskan nima deb qo'yib qo'yibdi bunga? Kelaskasimi deb qo'yibdi? 2 deb aytmoqchi bo'ldim. Qayerda? Mana men yo'lda. Qayerda akalar? 2 deb aytmoqchi bor ekan. Amakini? Ha, mashinaga. O'zi yetib turgan ekan. Ha, mana bilinib turibdi.
mana shu yerda. Aka xonlar, mana sizlarga toza dehqondan dash 2 ta petni ostam o'zi septirib qo'ygan ekan. Bitta yetta, bitta mana yerda aka xonlar. Xo'p, jiyan o'zi men birga mashinam deyapti, rasudlariga javob deyapti. Tayyorlovkalarda aytdim qilib qo'yishganini. Mana. Linoylari bor, sizlar psixolari joy-joyda. Mana qadar polni salom. 708 ming probegi bor, magnetofonlargacha qo'yib qo'yishibdi. Nima gap yo, salonlari ham chiqsi holatda ekan. Akalar, yosh kattaroq amakining men birga mashinasi bu. Mana. Tushunali. Xo'p, bitta propan qo'yib olish kerak ekanda, bunga ham yomon bo'lardi. Orqam bitta ochib bering endi, amaki. Xo'p, qip-qizil rangda, toppa-toza mashina. Akalar, mana bu tomondan ko'rinishlari. Tushunali. Aka, Aliuz biziki. Aliuz zerikishdan umidimiz deydi, yana arzonlari bizda. Akalar, mana sapaska bo'lgan diskasimi, pollari ham cho'tki holatda. Yaxshi, xo'p. Amaki, nech pul deymiz endi buni arzonroq qilib? 3000 ga beraman. 3000 ga. Arzonroq aytmaymiz bunda 3000 dan. Arzonroq bermaymiz bu. Bu 4000 dan oshib ketgan o'zimizga bu ham. Tushiganmi? Ha, endi u yoz olganmiz endi. Bu yer bir yaqin sarfladingiz-a? Akalar 3000 deyshyapti buni. Albatta. Albatta kamini ham qilib beramiz, telefon qilsa 3000 dan. Bu bo'lishimi? Akalar, tochka finishi $3000 bo'lishi deyshyapti. Undan kami yo'q ekan, afsuski. Nasiyagami deb-ku? Nasiyaga. Nasiyaga. Variantga. Variantga beramiz. Kamida qancha pul borga? Arzonroq aytib telefon qilsa, sraz boyaga videoda bugun qo'yaman. 2000 pul borga beraveramiz. 1000 ga bermaymizmi? 1000 puli borga. 2-3 oyga, ko'p emas, 2-3 oyga. 2000 pul borga qancha necha oyga berasiz? Kelishib beraveramiz. 6 oygacha beraveramizmi? Otaymasam 3 teroga beraman. 3 teroga. Akalar, $2000 puli borga 4 oygacha o'zaro kelishuv, akalar variantga berishib o'ryapti. O'sha 2000 berasizlar, qolgan kelishilgan summani 6 oy ichida akalar uzib o'rasizlar. Telefon qilsa yana batafsil ma'lumot amakim beradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik, 93lik. 411-7004. 411-7004 telefon raqami 04-da? 04 telefon raqamlariga telefon qilib beradi. Xo'p, akalar, endi mana shu joyda akaxonlar, sizlar bilan ukalar Muhammad Ali xayrlashib qolyapti akaxonlar, to'g'risi tomoq ozmuncha qurib qoldi akalar. Tomoqlarni xo'llaymiz, ozmuncha tanaffus qilar akalar, xudolarga kelgan joyimizdan darsni davom etamiz. Akaxonlar, qaringlar, 1 so'm pul stiker topib qo'ydi. Nima akaxonlar? 1 so'm pul bermasdan 2-3 oyga qolganchilar akalar kelishilgan summani 2-3 oyda uzib olishga akaxonlar. 1 so'm pulsiz. Akalar, dam olishni olib, mana shu yerdan darsni davom etamiz. Xudolarga kelgan undan ham arzonlarini topaman albatta akaxonlar. Xo'p, nima deb qolaman? Ukalarning mehnatchasini qadrlagan holatda bittadan like bosib qo'yinglar degan umiddaman. Hurmatli bratlarim, belaqatta jigarlar, 150 ming obunachiga qarab ketyapmiz. Akalar, xudolasi padishab tursanglar bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Bozorda eng arzonlarini dehqonlardan 1 so'm pulsiz yoki boshlanishi 200-300 pul borga chop kerak asobiyotga ko'ra topaman. Akaxonlar, sog' bo'lasizlar. Xizmatlarda Muhammad Ali, Aliuz kanali.